bugungi darsimiz davomida biz siz bilan erta tug'ruq uning kelib chiqish sabablari erta tug'ruqning asoratlari erta tug'ruq tashxisi hamda uning boshqaruvi xususida o'rganamiz keling dastavval erta tug'ruq holatiga ta'rif berib o'tsak erta tug'ruq bu homilaning muddatiga yetmasdan yoki homila rivojlanishining demak o'ttiz yetti haftasidan ilgari muddatda dunyoga kelishi tushuniladi normal holatda homila rivojlanishi o'ttiz yetti haftadan qirq bir haftagacha bo'lgan muddatni o'z ichiga oladi Ot o'ttiz yetti haftadan ilgari yuzaga kelgan har qanday tug'ruq holatini biz erta tug'ruq deb ataymiz erta tug'ruq holatiga batafsil to'xtalib o'tishimiz kerak sababi erta tug'ruq bu chaqaloqlar orasida yuzaga keluvchi neonatal o'limning demak sabablari orasida birinchi o'rinni egallaydi neonatal o'lim neonatal o'lim deganda chaqaloq dunyoga kelganining ilk 28 kun ichida demak sodir bo'ladigan o'lim holati tushuniladi umuman erta tug'ruq bilan dunyoga kelgan chaqaloq nionotal davrda yashab qolgan taqdirda ham unda keyinchalik rivojlanadigan turli kasalliklar va asoratlar yuzaga kelishi mumkin xo'sh erta tug'ruqni o'zi nima chaqiradi yoki erta tug'ruq qanday yuzaga keladi umuman olganda ona organizmi uning bachadonida rivojlanayotgan homilani o'ttiz yetti qirq bir hafta davomida ona organizmida saqlab turish kerak ekanligini biladi ammo qandaydir o'zgarishlar yoki qandaydir omillar erta tug'ruq kelib chiqishiga sabab bo'ladi biz erta tug'ruqni keltirib chiqaruvchi sabablarni to'rt guruhga bo'lgan holatda o'rganamiz birinchi guruhni bizda stress omili tashkil qiladi bu ona organizmida yuzaga kelgan har qanday jismoniy yoki psixologik jumladan depressiya asabiylashish kabi holatlar bo'lishi mumkin agarda ayol organizmida yo psixologik yo jismoniy stress yuzaga keladigan bo'lsa bu o'z navbatida gipotalama gipofizar buyrak usti bezi sistemasini ishga tushiradi bu sistema organizmda stress holatiga javob beruvchi demak bezlardan tashkil topgan agarda gipotalama gipofizar buyrak usti bezi sistemasi ishga tushadigan bo'lsa ona organizmida ko'plab miqdorda stress garmonlari ajraladi va mana shu stress garmonlari o'z navbatida erta tug'ruq kelib chiqishiga sabab bo'ladi erta tug'ruq ona organizmida yuzaga keladigan stress holati erta tug'ruqqa olib kelishi ko'plab kuzatuvlar natijasida tasdiqlangan masalan ayolda depressiya belgilari mavjud bo'lsa bu ayolda erta tug'ruq yuzaga kelishining ehtimoli depressiya belgilari mavjud bo'lmagan ayolga nisbatan ikki barobar yuqori bo'ladi shu sababli homilador ayollarga har doim turli stress holatlari ya'ni asabiylashish tushkunlik holatlaridan ehtiyot bo'lish kerak ekanligi ta'kidlab kelinadi undan tashqari stress nafaqat onada balki homilada ham yuzaga kelishi mumkin homila stressi deyilganda homilani qon bilan ta'minlovchi tomirlar bilan bog'liq muammolar yuzaga kelganligi tushuniladi masalan homilani qon bilan ta'minlayotgan tomirlar shikastlangan bo'lishi yoki preeklampsiya tufayli platsenta tomirlari noto'g'ri shakllangan bo'lishi mumkin bu o'z navbatida homilani qon bilan ta'minlanishning buzilishiga va homila stressi kelib chiqishiga sabab bo'ladi va har qanday stress o'z navbatida erta tug'ruqqa olib keluvchi omil hisoblanadi demak yuqoridagilar bu birinchi guruhga kiruvchi omillar edi endi esa erta tug'ruqqa sabab bo'luvchi ki, ikkinchi guruh omillarni ko'rib chiqsak bu bizda turli yallig'lanish holatlari hisoblanadi yallig'lanish holatlari deyilganda yallig'lanish bilan kechuvchi turli kasalliklar yoki ona organizmida rivojlangan turli xil infeksiyalarni tushunishimiz mumkin bu infeksiyalar o'z navbatida siydik yo'li infeksiyasidan tortib tish infeksiyasigacha bo'lishi mumkin va har qanday infeksiya o'z navbatida yallig'lanish jarayoni bilan kechadi ona organizmida yuzaga kelgan yallig'lanish jarayoni ham erta tug'ruqqa sabab bo'luvchi omillardan biri hisoblanadi undan tashqari agarda ona organizmida bakterial infeksiya yuzaga keladigan bo'lsa mana shu bakteriyalar boshqa yo'l bilan ham erta tug'ruq kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin bakteriyalar ishlab chiqaradigan turli fermentlar homila varaqlarini shikastlanishiga ge olib keladi homila varaqlarining shikastlanishi esa erta tug'ruq yuzaga kelishiga sabab bo'lishi mumkin endi esa uchinchi sababni ko'rib chiqsak bu sabab bizda platsentaning barvaqt ko'chishi bilan bog'liq platsentaning ko'chishi deb biroz qisqaroq qilib yozib qo'yamiz ko'chishi bilamizki homiladorlik davrida platsenta bachadonga mustahkam birikkan bo'ladi agarda mana shu o'rinda bachadon devori va platsenta o'rtasida demak ularda turli xil patologiyalar tufayli ajralish yuzaga keladigan bo'lsa biz bu holatni platsentaning barvaqt ko'chishi deymiz mana shunda platsenta ko'chishi natijasida platsenta va bachadon devori orasidan qon keta boshlaydi platsentaning barvaqt ko'chishi natijasida qon ketish yuzaga keladigan bo'lsa bu holatga himoya reaksiya sifatida bachadon qisqarishi yuzaga keladi bachadon qisqarishi natijasida qon tomirlarni siqib qo'yadi va bu qon tomirlar orqali ortiqcha qon ketishining oldi olinadi bu albatta juda ham yaxshi ya'ni bachadon qisqarishi natijasida qon yo'qotilishi oldi olinadi ammo o'z navbatida bachadon qisqarishi tug'ruq jarayonini aniqrog'i erta tug'ruq jarayonining yuzaga kelishiga sabab bo'ladi to'rtinchi sababimiz bu bachadonning noto'g'ri kengayishi hisoblanadi bachadonning noto'g'ri kengayishi noto'g'ri kengayishi noto'g'ri kengayishi bachadon devori kengayganda uning mushak qavati ya'ni miometriysi cho'ziladi bachadonning noto'g'ri kengayishiga turli omillar sabab bo'lishi mumkin bu o'z navbatida homila sonining ko'p bo'lishi bilan yoki poligid holati bilan yuzaga kelgan bo'lishi mumkin poligidramniyoz poligidramniyoz holati bu amnion suyuqligining ko'p bo'lishini bildiradi mana shular natijasida bachadon kengayadi kengayganda u cho'zilib bosh meyga impuls uzatiladi va bu impuls natijasida ona organizmida shunaqa xulosa hosil bo'ladi homila yetarlicha rivojlanib ulgurdi endi tug'ruq jarayonini shakllantirish ham mumkin ammo bu noto'g'ri impuls edi va buning natijasida bizda erta tug'ruq yuzaga keladi undan tashqari biz bachadon bo'yinchasi bilan bog'liq o'zgarishlarni ham hisobga olishimiz kerak ya'ni agarda bachadon bo'yinchasi juda kalta bo'lsa yoki bachadon bo'yinchasi ingichka va u keng bo'ladigan bo'lsa bu holat o'z navbatida bo'yincha yetishmovchiligi deb ataladi bo'yincha yetishmovchiligi mavjud ayollarda demak homila rivojlanishi davomida bo'yincha yopiq bo'lmaydi va bu bo'yinchaning ochiq holatda bo'lishi o'z navbatida erta tug'ruqning kelib chiqishiga sabab bo'ladi xo'sh biz erta tug'ruqqa olib keluvchi sabablarni va omillarni o'rgandik endi erta tug'ruq holatiga qanday tashxis qo'yamiz keling mana shu holatni ham ko'rib chiqsak demak erta tug'ruq holatini tashxislash tashxis tug'ruq jarayoni avvalambor bachadon mushaklarining qisqarishi bilan boshlanadi agarda homila muddatiga yetgan bo'lsa bachadon qisqarishi tartibli amalga oshadi aksincha homila muddatiga yetmagan bo'lsa va bu erta tug'ruq tufayli bo'ladigan bo'lsa bachadon mushaklari tartibsiz qisqaradi va bu qisqarish turini odatda brekson hixs qisqarishi deb ataladi bachadonning demak noto'g'ri qisqarishini ya'ni tartibsiz qisqarishini bilish muhim ahamiyatga ega mana shu orqali biz muddatiga yetgan tug'ruqni erta tug'ruqdan ajratib olishimiz mumkin muddatiga yetgan tug'ruqda bachadon qisqarishi demak tartibli muntazam va yuqori kuch bilan amalga oshadi o'z navbatida bachadon qisqarishi bo'yincha o'zgarishlarini hosil qiladi bo'yincha o'zgarishlari ya'ni muddatiga yetgan tug'ruq jarayonida bachadon bo'yinchasi kengayadi uning devori ingichkalashadi bu jarayonni biz vaginal ko'zgu yordamida tekshirib ko'rishimiz mumkin buning uchun vaginal ko'zgu qin orqali kiritiladi va qin ichki yuzasi ko'zdan kechiriladi undan tashqari vaginal ko'zgu bizga bachadon varaqlarining holati haqida ham xabar beradi muddatiga yetgan tug'ruqda homila varaqlari yoriladi va undan homila suyuqligi ya'ni amnion suyuqligi kela boshlaydi demak homila varaqlari yoriladi deb yozib qo'yamiz homila varaqlari yorilib amnion suyuqligining kelishi muddatiga yetgan homiladorlikning boshlanganidan darak beradi endi esa tasavvur qiling ayolda homila rivojlanishi 32 haftaga yetmasdan oldin unda tug'ruq yuzaga keldi bu jarayonda holatga to'g'ri baho berish uchun biz ayolda transvaginal ultra tovush tekshiruvini o'tkazamiz trans vaginal transvaginal ultra tovush tekshiruvi tekshiruvni amalga oshirish uchun ultra tovush datchiga qin orqali kiritiladi va uning yordamida bachadon bo'yinchasining uzunligi aniqlanadi agarda bachadon bo'yinchasi qisqa bo'ladigan bo'lsa bu o'z navbatida homila rivojlanishining demak o'ttiz ikki haftasiga yetmasdan oldin tug'ruq jarayoni yuzaga keluvchi sabablardan biri hisoblanadi undan tashqari ultra tovush tekshiruvi bizga erta tug'ruq sababi ona organizmidagi o'zgarish tufayli kechganmi yoki homila organizmidagi o'zgarish tufayli yuzaga kelganligini aniqlashga ham yordam beradi ultra tovush tekshiruv orqali biz homila varaqlarining holati homilaning joylashuvi homila vazni haqida ham ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin homila rivojlanishi muddatiga yetmasdan oldin ayolda erta tug'ruq belgilari yuzaga keladigan bo'lsa bu holatda boshqaruv muhim ahamiyatga ega ya'ni biz boshqaruv orqali tug'ruq jarayonini bir oz kechiktirishga harakat qilamiz agarda ayol homilasi o'ttiz to'rt haftagacha bo'lgan muddatda bo'lsa u holatda ayolga steroid dori vositalari beriladi bu o'rinda eng keng qo'llaniladigan dori vositasi beta metazon preparati hisoblanadi beta metazon preparati hisoblanadi undan tashqari biz bu holatda ayolga tokolitik dori vositalarini ham beramiz tokolitik dori vositalari bu guruh dori vositalarining asosiy ta'siri bachadon qisqarishini kamaytirishdan iborat steroid dori vositalarining ta'siri esa bu demak muddatiga yetmagan homilaning o'pkasini tug'ruq jarayoniga tayyorlab berishdan iborat biz tokolitik dori vositalarini ayolga qirq sakkiz soat davomida beramiz va mana shu orqali tug'ruq jarayonini kechiktirishga erishishimiz mumkin qirq sakkiz soat davomida esa steroid dori vositalari homila o'pkasida o'z demak ta'sirini keltirib chiqarishga ulgurgan bo'ladi agarda ayol homilasi yigirma to'rt o'ttiz ikki hafta oralig'ida bo'ladigan bo'lsa biz ayolga magniy sulfat demak preparatini berishimiz ham mumkin undan tashqari magniy sulfat erta tug'ruq tufayli muddatiga yetmasdan tug'ilgan chaqaloqda keyinchalik rivojlanishi mumkin bo'lgan turli nevrologik buzilishlarning oldini oladi erta tug'ruqqa sabab bo'luvchi asosiy xavf omillardan biri bu bemorning anamnezida erta tug'ruqning mavjud bo'lishi ya'ni agarda ayol avvalgi demak homiladorlik davomida farzandini erta tug'ruq bilan yuzaga keltirgan bo'lsa keyingi homiladorlik davrida biz ayolga progesteron preparatlarini qo'llashimiz mumkin bilamizki progesteron dori vositalari bachadon qisqarish faoliyatini biroz pasaytirib homilaning to'la shakllanishini yetilishini ta'minlab beradi undan tashqari biz homilador ayollarda tamaki va tarkibida kokain saqlovchi mahsulotlar iste'molini qat'iy cheklab qo'yishimiz kerak chunki bu moddalar ham erta tug'ruqqa sabab bo'lishi mumkin demak bugungi darsimiz davomida biz siz bilan erta tug'ruq holati tarifi uning sabablari tashxisi va boshqaruvi haqida o'rgandik